Endi arzon narxlarda O'zbekistondan Rossiyaning Krasnodar, Rostov-na-Dono, Volgograd, Saratov, Sochi, Krim, Stavropol shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Namangandagi sexda yuz bergan portlash oqibatida 2 kishi halok bo'ldi. 15 fevral kuni Namangan tumanida joylashgan Choyan qo'yish sexidagi parageneratorda par bosimi ortib ketishi tufayli portlash sodir bo'ldi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov xabar berdi. Portlash oqibatida ushbu sexda ishlayotgan bir nafar ishchi tan jarohat olgan, 2 nafari hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Sedar haqida payg'ambarimiz nima deganlar? Alaykum bi hadhihi al-habati as-sauda fa inna fiha shifa min kulli da'in illa sam. O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Hoziroq buyurtma bering. Rossiyaning barcha shaharlariga yetkazib berish xizmati mavjud.